Assalomu alaykum, hurmatli fizika ixlosmandlari. Bugun yangi darslarimizni davom ettiramiz. Uzoq to'plamidan bugun 35-chi mavzudan davom ettiramiz. 35-chi mavzu harakatni grafik ravishda tasvirlash. Xo'p, birinchi masala. Rasmda bola bosib o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanish grafigi keltirilgan. Bolaning t1 barobar 1 sekund va t2 barobar 5 sekund vaqt oralig'ida bosib o'tgan yo'lni aniqlang. Xo'p, buni grafikdan shunday topsak bo'ladi. Masalan, grafikka asosan mana bu 1 sekundda 5 metr yurgan ekan. Xo'p, yozaylik 1 sekundda 5 metre yürüyen. 5 sekundda ise kaç yürüyen? Grafik 25 metre. Demek 1 sekund ve 5 sekund aralığında 20 metre mesafe yürüyen. Yani birinci masalanın cevabı bu. İkinci masala. Rasmda velosipedchi o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanish grafigi keltirilgan. 2 sekunddan 4 sekundgacha vaqt oralig'ida o'tilgan yo'l qanday? Xo'p, bu yerda ham birinchi misoldagidek, xo'p, 2 sekundda 6 metr yurgan ekan, 4 sekundda grafik asosan 12 metr yurgan ekan. Demak, ularning orasida 12 minus 6 barobar 6 metr yurgan ekan. 2 va 4 sekund oraliqlarida. D javob. Xo'p, 3-chi misol. 3-chi masala. Rasmda bola bosib o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanish grafigi keltirilgan. Bolaning 3 va 5 sekund vaqt oralig'idagi tezligini aniqlang. Xo'p, biz bunda hozir grafigimiz to'g'ri chizib yo'lning vaqtga bog'lanish. Shuning uchun bu tekis harakat, ya'ni tezlik o'zgarmas bo'ladi. Biz hozir ixtiyoriy vaqt oralig'idagi xo'p, 3-chi va 5-chini topaylik, lekin ixtiyoriy vaqt oralig'idagi tezlikni hisoblasak ham bir xil chiqaveradi bunda. Masalan, 3 sekundda bola qancha yurgan? 3 sekundda 15 metr yuribdi. 5 sekundda esa 5 sekundda 25 metr yurgan. Demak, umumiy 3 sekundda 5 sekundgacha 2 sekundda bu 10 metr yuryapti. Umum olganda V barobar S katta S taqsim T. Ya'ni bosib o'tilgan masofani vaqtga bo'lamiz. Bu yerda 10 ni 2 ga bo'lsak ham bo'ladi, yoki 25 ni 5 ga, yoki 15 ni 3 ga bo'lsak ham hammasida bir xil javob chiqadi, ya'ni o'zgarmas. Tezlik 5 metr taqsim sekund. 5 metr taqsim sekund degan C javob. 4-chi masalamiz. Keltirilgan grafikdan foydalanib OX o'q bo'ylab harakat qilayotgan moddiy nuqtaning 5 sekundda bosib o'tgan yo'lini aniqlang. Xo'p, grafikimiz xo'p, dastlabki 2 sekundda harakat tenglamasi 15 ni ko'rsatyapti. Demak, dastlabki 2 sekundda 15 metr yurgan. Plus keyingi 1 sekundda 2 dan 3 oralig'igacha 15 dan 0 ga tushgan, ya'ni orqaga yurgan, lekin bunda ham 15 dan 0 gacha yana 15 metr yurgan. Demak, 15 metr yana yo'l qo'shiladi. Plus keyin esa mana 3-chi va 4-chi sekundda, mana 3-chi va 4-chi sekundda 0 dan minus 10 ga borgan, yana orqaga yurgan, lekin 10 metr yurgan. Demak, yana 10 ni qo'shamiz. Plus 4-chi va 5-chi sekund oralig'ida minus 10 dan 0 ga kelyapti. Demak, bunda oldingi yurgan 10 metr yurgan yana. Yana 10 metr. Jami 50 metr yurgan. 50 metr yo'l bosgan. Ajoyib. 5-chi masalamiz. Rasmda jism koordinatasining vaqtga bog'lanish grafigi keltirilgan. Jism necha sekund davomida harakatda bo'lgan?
Xo'p, bu yerda mana 0 va 1 sekund oralig'ida 1 sekund 0 va 1 sekund oralig'ida harakatda bo'lgan, chunki harakat tenglamasi o'syapti. Lekin 1 va 3 oralig'ida bu harakat koordinatasi o'zgarmaganligi uchun bu tinch turgan. 1 va 3 sekund oralig'ida. Lekin 3 va 4 sekund oralig'ida ham koordinatasi kamayayotgani uchun orqaga yurgan, ya'ni harakatda bo'lgan. Demak, jami 2 sekund harakatlangan. Y javob. Oltinchi masala. Rasmdagi grafikdan foydalanib jismning harakat tezligini aniqlang. Xo'p, bunda grafikdan masalan oddiy aniqlasak bo'ladi. Masalan 0 boshlang'ich vaqt unitida 0 sekundda bu nechta turgan? 0 sekundda bu 50 da turgan. 50 metrda turgan. Koordinatasi 50 bo'lgan. Keyin 4 sekundda 70 bo'lgan, 70 metr. Ya'ni bu umumiy 4 sekundda umumiy 4 sekundda 20 metr masofa yurgan, 20 metr masofa yurgan. Bu deganimiz v barobar 20 taqsim 4. Yani barobar 5 metr taqsim sekund. 6-chi masalaning javobi. Ya'ni D javob. 7-chi masala. Rasmda 3 ta moddiy nuqta bosib o'tgan yo'lning sarflangan vaqtga bog'lanish grafigi berilgan. Qaysi moddiy nuqtaning tezligi eng katta? Xo'p, tezligi eng katta bo'lishi uchun bizda mana bu grafik 3 ta grafikdan biz shunday topishimiz kerakki, bu qisqa vaqt ichida ko'proq yo'lovchi kerak. Shunda tezlik katta bo'ladi buni. Biz hozir shuning uchun eng ko'p qisqa yo'lni qisqa vaqtda bosib o'tish kerak. Demak, bu yerda hozir mana bu 3-chi grafik yo'l baland bo'lyapti. Ya'ni ko'p yo'l bosgan mana bularga nisbatan, lekin qisqa vaqtda bosgan mana. Shuning uchun bu 3-chini tezligi eng katta bo'ladi, 2-chini tezligi o'rtancha, 1-chini tezligi eng kichkina bo'ladi. Eng katta 3-chiniki bo'ladi. A javob. Sakkizinchi masala. Chizmada 3 ta moddiy nuqtaning harakat grafiklari berilgan, ularning tezliklari haqida nima deyish mumkin? Bu ham boya oldingidek masala. Bu yerda ham qisqa vaqt ichida ko'proq masofani bosish kerak. Masalan, bir bilan ikkini solishtiraylik. Bir bilan ikkini. Hop, birinchi grafik sal harakat tenglamasi teparoq harakati qandaydir koordinatadan boshlanyapti. İkinci kungi 0'dan boshlanyapti. Lekin ikkalasi ham mana bu yerda kesishyapti. Ya'ni bu kesishguncha mana bu birinchisi kamroq yo'l o'tadi, ikkinchisi ko'proq yo'l o'tadi. Lekin ikkalasining vaqti bir xil. Demak, ikkinchini tezligi birinchidan katta ekan. Ya'ni V2 katta V1 ekan. V2 katta V1. Endi ikkinchi bilan uchinchini solishtiramiz. İkinci bilan uchinchida ham xuddi shunday. Masalan, uchinchini vaqt momenti keyinroq boshlanyapti. Ya'ni mana bu kesishish nuqtasigacha uchinchi grafik kamroq vaqt sarflaydi, ikkinchi grafik ko'proq vaqt sarflaydi, lekin ikkalasi ham bir xil yo'l o'tgan. Chunki ularning x-lari teng mana bu koordinatalar. Demak, uchinchi grafikdagi nuqta ko'p kamroq vaqt sarflagani uchun uni tezligi ikkinchinikiga nisbatan katta bo'ladi. Ya'ni V3 katta V2'den. Umuman olganda V3 katta V2 katta V1 bo'ldi. Ya'ni D javob. 9-chi masala. Quyidagi grafikdan foydalanib jismning harakat tezligini aniqlang. Xo'p, buni qanday yechamiz? Bizga quyidagicha grafik berilgan ekan. Mana bu T, mana bu S, mana bu 30 gradus. Xo'p, bizga mana bu masofa nimani beradi? Mana bu masofa bizga bosib o'tilgan yo'lni beradi, S'ni beradi. Mana bu chi? Mana bu masofa esa bizga T'ni beradi, ya'ni vaqtni beradi.
Hop, endi mana bu 30 gradusli burchakning tangensini topadigan bo'lsam, tangens 30 gradus. Bu qoidasiga ko'ra qarshisidagi katetni yopishgan katetga nisbatiga teng, ya'ni S taqsim T'ga teng. Bu esa bizga tezlikni beradi bu formula. Bu mana bu tangens 30 gradus boshqa tomondan ildizosi 3 taqsim 3 teng. Ya'ni tezlik ildizosi 3 taqsim 3 teng ekan. Ya'ni B javob. 10. masala. Grafikdan foydalanib jismning harakat boshlanganidan 4 sekund o'tgan paytdagi tezligini toping. Hop, bu yerda tezlik o'zgarmas, 10 bo'lyapti, ya'ni 10 bob o'zgarmay qolaveradi. Ya'ni D javob. 11. masala. Rasmda jismning harakat grafiği ko'rsatilgan. Grafiğin qaysi qismida jismning tezlik eng katta bo'ladi? Biz boya ham buni aytib o'tgandik. Ya'ni tezligi eng katta bo'lishi uchun qisqaroq vaqt ichida ko'proq masofani bosib o'tish kerak bu nuqta. Ko'proq masofani. Hozir bu grafikdan masalan qaraydigan bo'lsak, qaysi biri eng ko'p masofani bosib o'tyapti? Birinchidan, birinchi nuqta eng ko'p masofani bosib o'tyapti, ham 1 sekundda bosib o'tyapti buni. Birinchi nuqtani grafiği qaraydigan bo'lsak, bu 20 ni bosib, 20 metr masofa bosib o'tdi, 1 sekundda bosib o'tdi. Qolganlari kam kamdan bosib o'tyapti. Demak, birinchisi eng katta bo'ladi. C javob. Keyingi masalamiz 12. masala. Hop, qaysi grafik jism o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanishini ifodalashi mumkin? Hop. Bu yerda hozir birinchisi ifodala olmaydi, chunki yo'l manfiy bo'lyapti. Yo'l manfiy bo'lishi mumkin emas. İkincisi ham bo'la olmaydi, chunki yo'l kamayyapti. Yo'l kamayishi mumkin emas, chunki qanchadir, masalan, siz yurganingizdan keyin uni kamaytirib bo'lmaydi. Orqaga yursangiz yana yo'l qo'shiladi. Ya'ni yo'lni umuman kamaytirish iloji yo'q. İkincisi ham bo'lmaydi. Uchinchisi to'g'ri keladi bizga. Yo'l o'zgarmas, to'xtab tursa o'zgarmas bo'ladi. Birinchi oshyapti, keyin o'zgarmas. To'rtinchisi ham bo'lmaydi, chunki yo'l manfiydan yana boshlanolmaydi. Xuddi birinchisidek. Demak, faqat uchinchisi bizga to'g'ri kelar ekan, ya'ni 12. savolning javobi C. 13. masala. Chizmadan foydalangan holda jismning harakat denglamasini tuzing. Xo'p, bizda bu yerda birorta javob to'g'ri kelmaydi, chunki bizda to'rttala javob ham chiziqli funksiyani ifodalangan. Bu to'rttala javobda ham, lekin mana bu ifodada hozir ikkita funksiya, ikkita shart qo'yishimiz kerak. Birinchi, mana bu koordinata o'zgarmayapti. 2 sekundda 0 dan 2 sekundgacha koordinata o'zgarmagan. 2 bita 2 bilan 4 oralig'ida chiziqli o'zgaryapti. Buni hozir ikkita shart kiritishimiz kerak. Ya'ni 0 ila 2 sekund oralig'ida bu harakat tenglamasi 20 ga teng bo'lishi kerak. 2 ila 4 oralig'ida mana bu chiziqli o'zish kerak. Hozir bu yerda birorta javob to'g'ri kelmaydi. Ya'ni Y javob. 13 Y. 14. Hop, 14. savol. Rasmdagi shtrixlangan yuza nimani ifodalaydi? Hop, bu rasmda shtrixlangan yuza, bu yuzdan topishimiz uchun bu to'g'ri burchak bo'lyapti. Ya'ni asosiga balandlikni ko'paytirishimiz kerak, ya'ni v karati, ya'ni tezlikka vaqtni ko'paytirishimiz kerak. Bu bizga ma'lumki yo'lni beradi. Ya'ni D javob. 14'ning javobi D. 15. masala. Chizmada keltirilgan tezlik grafigidan foydalanib x o'q bo'ylab harakatlanayotgan jismning harakat tenglamasini tuzing. Boshlang'ich koordinata -10. Xo'p, x barobar harakat tenglamasi -10, boshlang'ich koordinata plus
Bizda tezlik o'zgarmayotganligi uchun bu oddiy bo'ladi. Ya'ni tezlik kara vaqt bo'ladi. Ya'ni bosib o'tilgan qo'shiladi. V kara t, bizda to'rt bo'lgani uchun bu barobar minus 10 plus 4 t bo'ladi. Ya'ni A javob bo'ladi. 16. masala. Magnitofon o'ragichi 3 metr taslim sekund tezlik bilan 30 sekundda tasmani o'rab bo'ldi. Agar o'ragichning boshlang'ich radiusi 1 santimetr, oxirgi radiusi 5 santimetr bo'lsa, tasmaning qalinligi qanday millimetrda? Pi barobar 3 deb oling. Xo'p. Oldin 17. masalani yechdik, keyin buni yechamiz. 17. savol. Jism XY tekislikda harakatlanmoqda. Quyidagi tenglama qaysi bir uning harakat trayektoriyasi bo'lishi mumkin? Hop, XY tekislik bo'lgandan keyin bizda hozir trayektoriyani ifodalash uchun ham X ham Y qatnashishi kerak. Bu javoblardan faqat bizga A javob to'g'ri keladi. Ya'ni Y barobar 5X plus 6. Ya'ni 17 A javob. Hop, endi faqat bizda 16. masala qoldi. 16. masalani yechamiz. On altıncı mesele. Hop, 3 metre tasma sekund tezlik bilen 30 sekundda. Demek tasmanın uzunluğunu top falanız birinci. Tasmanın uzunluğunu L diyen bosek. 30 sekundda 3 metre tasma sekund bilen. Yani 30 kere 3 metre tasma sekund. Beraber 90 metre bu. Tasmanın uzunluğu 90 metre iken. Hop, endi o'ragichning boshlang'ich radiusi 1 santimetr ekan. Ya'ni mana bu boshlang'ich radiusi 1 santimetr. Bu birga teng. Keyingi radius. Aylana deb faraz qilamiz. 5 ga teng. Hop, biz bu yerda o'rtacha qiymatdan foydalanishimiz mumkin. Ya'ni o'rtacha radius bu yerda 1 plus 5 taqsim 2. Ya'ni 3 santimetrga teng. 3 santimetr. 3 santimetr o'rtacha radius bo'ldi bizda. Hop, endi bu yerda hozir mana bunday o'ralib ketadi. Bir boshdan mana bunday. Bir boshdan o'raladi. Menga hozir chizmam uncha o'xshamadi. Hop, mana shunday o'raladi. Hop, endi har o'ralganda mana bu aylana uzunligiga o'ralyapti bu. Ya'ni biz hozir o'rtacha radiusni 3 santimetr deb oldik. O'rtacha radiusni 3 santimetr deb oldik. Demak, necha marta aylanganini topib olamiz. Buning uchun mana bu 3 santimetrdan bitta aylana uzunligini umumiy aylanalar soniga ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni mana bu uzunlikni biz endi boshqa tomondan topamiz. Mana bu uzunlikni biz boshqa tomondan topamiz. Bitta aylananing uzunligi 3 santimetr radiusli aylananing uzunligi 2 pi r ga teng. Hozir mana shuni katta L dey. Buni kichkina L deyman. Buni katta L desam buni kichkina L, bitta aylananing uzunligi 2 pi r. Ya'ni 2 3 3 18 santimetr ekan. Hop, endi mana shu 18 santimetr aylanalardan juda ko'p deb faraz qilamiz. Hammasini bir xil deb faraz qilamiz, chunki biz o'rtacha radiusni oldik. Endi shundan nechtadir, masalan 18 santimetrdan nechtadir aylana umumiy uzunligi 90 metr ekan. Endi nechtaligini topishimiz uchun biz 90 metrni 18 ga bo'lishimiz kerak. 18 santimetrga. Ya'ni n barobar, ularning soni barobar 90 metr taqsim 18 santimetr. Bu barobar necha bo'ladi? Mana uni santimetrga o'tkazsam bu 9000 santimetrlar qisqarib ketadi. 18 qisqarsa 5 500 ta ekan. Demak 500 ta o'ram bor ekan. Xuddi biz tasavvur qildik, 500 ta 3 santimetr radiusli aylanada 500 tasi bor.
Xo'p, endi 500 ta bo'lgandan keyin bularni har birini qanaqadir qalinligi bo'ladi bu yerda. Qandaydir qalinligi bo'ladi mana bu qalinlik. Har bir mana shu 500 tasining qalinligi mana bu 1 santimetr 5 santimetr oralig'ida 4 santimetr bo'ladi. Bu oralig'i 4 santimetr. Mana bu 500 ta aylanani qalinligi 4 santimetr ekan. Demak, uning bittasini qalinligi topishimiz uchun mana bu 4 santimetrni 500 ga bo'lishimiz kerak. Ya'ni uning bittasini qalinligi mana q deylik, qalinligi barobar 4 santimetr taqsim 500 milimetre o'tkazsam bunu 40 taqsim 500 milimetre. Ya'ni to'lar qisqarsa bu ham barobar 0,08 milimetre. Ya'ni D javobi ekan.